Muhtaram aziz birodarlar, vaqtimiz o'z nihoyasiga yetib qoldi. Bir necha mana ilovalarimiz kelgan edi diniy idora tomonidan. Bu ham albatta mana shu dolzarb bo'lgan mavzulardan. Xususan mana bu kunda internet tarmog'ida, ijtimoiy tarmoqlarda ko'p tarqalgan, ko'p o'sha da'vat yo'llari bilan bu xususan butun nafaqat O'zbekiston, balki boshqa arab davlatlarida ham o'zlarini har xil o'sha fitnalari bilan musulmonlar o'rtasiga tafriqa solayotgan Hizbut Tahrir jamoasi to'g'risidagi bir ilova edi. Albatta bularning iddaosi Ahlus Sunna val Jamoa aqidasi bo'yicha go'yoki ularni o'sha tarixdagi bo'lib o'tgan Mu'taziliya va Xavorijlarni aynan e'tiqodi bilan bir xil ekanligini Hazrati Abu Hanifa rahmatullohi alayhi va Ahlus Sunna val Jamoa aqidasi bo'yicha ularga bir necha o'sha qilgan iddaolarga raddiyalar bildirilgan. Ularni o'sha qilayotgan da'volari xususan xalifalik bo'lishligi, xalifasiz yurt, xalifasiz bir jamoat u hech qanday amali ham hatto qabul bo'lmaydi degan da'voni qilishliklari, e'tiqod nuqtai nazardan qabr azobini inkor qilishliklari, dajjolni chiqishligini inkor qilishliklari e'tiqodiy masalalarda mana shunday bir o'zlarini iddaolarini bildiradi. Lekin ahli sunna val jamoa ularga haqiqiy o'sha raddiyalarini haqiqiy Qur'on bilan, hadis bilan, ijmo bilan, qiyos bilan sobit bo'lgan dalillar bilan ularni keltirgan, lekin hozirgi kundagi ularni qilayotgan iddaolari barchasi u nohaq, ya'ni o'sha noo'rin hisoblanadi. Shuning uchun bizning yurtimizda Ahli Sunna val Jamoa e'tiqodi bo'yicha va Abu Hanifa rahmatullohi alayhi Hanafi mazhabi bo'yicha amal qilinadi. Hozirgi kundagi o'sha da'vatchi yoki aytaylik o'sha ijtimoiy tarmoqlarda o'tirib olib, hammani Hizbut Tahriga buyurayotgan insonlar, ba'zilari o'sha qamalib yoki boshqa bo'lib chiqqan bo'lsa ham yanada o'zlarini bir eski kasallarni qo'zg'ab insonlarning o'rtasini bir tafriqaga bo'lishligi, bu mana shu o'ziga yetgan ulug' ibodat, tinchlik, xotirjamlik, ilm ne'matini bir qadrlamaslik, balki insonlarning o'rtasini tafriqaga bo'lishlik xolos. Boshqa insonlarni, boshqa yurtda turgan ba'zi o'sha o'zlarini iddaolari yomon g'araz maqsadini o'rtaga qo'ygan insonlarni go'yoki o'zimizni tilimizdan, o'zimizni ichimizdan chiqqan inson bilan o'zimizni zaharlashlik xolos. Alloh asrasin. Alloh taolo unday adashliklardan o'zi panoh bersin, yurtimizni tinch qilsin. Xususan alohida shu jamoatimiz bilan biz bu kunda mana shu yurtimizda o'zlarini faoliyatlarini tijoratchilik bilan, tadbirkorlik bilan yuritayotgan barcha aziz birodarlarimiz, mo'min musulmon birodarlarimizga savdo bobida, elimiz, xalqimiz, millatimiz ravnaqi yo'lida o'zlarini xolis qilayotgan barcha xizmatlariga yarasha Alloh taolo o'zi munosib taqdirlasin. Barcha tijoratchilarimizni Alloh taolo haqiqiy sodiqlikda, aminlikda, ishonchlikda qilib, payg'ambarlari, shahidlari va shuhadolarini rostgo'ylarni safida tiriltirishligini Alloh taolo o'zi nasib aylasin. Barchalarini ishlariga Alloh taolo o'zi rivoj bersin. Subhanaka Allohumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta astag'firuka va atubu ilayk. Bismillahir rohmanir rohim.